Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ahboblarimni, ya'ni qalbimga mahbub bo'lgan ummatlarimni ko'rishlikka mushtoq bo'ldim" dedilar. Sahobalar: "Axir biz sizni qalbingizga mahbub bo'lgan odamlar emasmizmi? Biz sizni habiblaringiz emasmizmi?" Rasululloh aytdilar: "Sizlar meni ashoblarimsizlar, ham suhbatlarimsizlar. Mening mahbublarim, mening ahboblarim oxir zamonda kelishadi. Ulardan dinni mahkam ushlagan odam xuddi cho'g'ni ushlagan odamdek bo'lib qoladi. Ularning ajri 70 ta odamning ajrichalik bo'ladi." Sahobalar: "Ularning 70 tasining ajri bizni bittamizning ajrimizchalik bo'ladimi? Yoki ularning bittasining ajri bizni sahobalarning 70 tamizning ajrimizchalik bo'ladimi?" deganida, ularning bittasining ajri sizlarning 70 talarda ajri bilan teng bo'ladi. Nimaga deb so'rashdi sahobalar. Aytdilarki, chunki sizlar haqning ustida yordamchilar bor. Men turibman sizlarga yordamchi bo'lib haqning ustida. Ular haqning ustida turganida ularga yordamchi bo'lmaydi. Men vafot etgan bo'laman.